अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anhadan shunday bir rivoyat naql qilinadi. Qaysi mayyitning janozasini 100 musulmon o'qisa va ularning barchasi uning mag'firati uchun shafaat so'rashsa, ularning shafaati mustajob qilinadi. Yana bir rivoyatga ko'ra, janozaga qatnashgan kishilar qazo bo'lgan kishini maqtay boshlaganda Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam unga jannat vojib bo'ldi dedilar. Bugun mening ikkita janoza namoziga imomlik qilishim kerak. Shuning uchun janozalar kafanlash va dafn qilish to'g'risidagi ba'zi hadislar, Masih Maud alayhissalom iqtiboslari hamda ba'zi fiqhiy masalalarni bayon etgach, marhumlarni zikr etaman degan o'yim bor edi. Ammo bugun bu mazmunga tegishli hadislar va Hazrat Masih Maud alayhissalomning iqtiboslarini bayon etishning imkoni yo'q. Zero men jamoatga xizmat qilgan, vafodorlik bilan o'z vaqfini amalga oshirgan va xilofatga itoat etgan kishini zikr qilmoqchiman. Uning g'oybona janoza namozini ham o'qiyman. U haqida odamlar ko'p narsalarni yozib jo'natgan. Batafsil bayon etishning ham imkoni yo'q. Men bu materialning 5 dan 1 qismini olganman. Ehtimol uni ham to'liq aytib bera olmasman. Bu voqealar o'z hayotini bag'ishlagan kishi uchun, shuningdek Hazrat Masih Maud alayhissalomning oila a'zolari uchun, mas'ullar uchun va jamoat a'zolari uchun turli shaklda rahnumolik qilish va ibrat olishga arziydi. Sizlar bilganingizdek, bir necha kun muqaddam muhtaram sohibzoda Mirza Aziz Ahmad sohib radhiyallohu ta'ala anhuning o'g'li sohibzoda Mirza G'ulom Ahmad sohib 78 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Yurak xuruji natijasida vafot etdi. Yurak xastaligi aslida oldindan bor edi. Ammo o'sha kuni qattiq yurak xuruji natijasida uyida vafot etdi. Mirza G'ulom Ahmad sohib Hazrat Masih Maud alayhissalomning evarasi edi. Hazrat Masih Maud alayhissalomning to'ng'ich o'g'illari Mirza Sulton Ahmad sohibning nevarasi va Mirza Aziz Ahmad radhiyallohu ta'ala anhuning farzandi edi.
Hazrat Mir Muhammad Ishaq Ahmad sahib ning ham nevara se bolup mening pochchamide. Marhum ning ana se Nasira Begum sahiba Hazrat Mir Muhammad Ishaq sahib ning to'ng'ich qizi edi. Bu barcha qarindoshchilik aloqalari unchalik zikr qilishga loyiq emas. Darhaqiqat bu qarindoshchilik aloqalarini zikr etishga loyiq narsa hozir men aytib beradigan uning xususiyatlaridir. Dinga xizmat qilgan hamda o'z hayotini bag'ishlagan inson edi. Shu kunlarda men uni akasining vafot etganidan so'ng noziri a'lo etib tayinlagan edim. Zaifligi hamda akasining vafoti ta'siridagi hissiyotlariga qaramay barcha mas'uliyatlarni nihoyatda go'zal uslub bilan amalga oshirdi. Idorasiga ham o'z vaqtida borib turdi. Turli tadbirlarga ham ishtirok etdi. O'limidan bir kun oldin Madrasatul Hifzda Qur'onni yod olgan bolalarga diplom berish marosimida qatnashdi. Kechki payt Qudamul Ahmadiyaning bir tadbiriga qatnashdi. O'lim yuz bergan kuni ham bir necha uylarga borib bemorlarni yo'qladi. Shuningdek, besh mahal namozini muborak masjidga borib o'qir edi. O'z hayotini bag'ishlagan inson sifatida uning faoliyati 1962-yildan boshlanadi. Marhum siyosatshunoslik bo'yicha magistraturani Lahor davlat kollejida tamomlagach, yuqori lavozim uchun tanlov imtihonidan o'tgach, undan yuqori ball olib muvaffaqiyat qozongan edi. Marhum menga o'zi ham shunday deb aytib bergandi. Men bu imtihonni shuning uchun topshirgan edimki, zero kishilar bu imtihon qiyin bo'ladi, unda muvaffaqiyat qozonish qiyin deb aytar edilar. Yana shuki, men dunyoviy jihatdan muvaffaq bo'lgach, vaqf qilayin, toki hech kim boshqa joyda ish topolmagach bu yerga kelib qoldi deb aytmasin. Bu imtihonda muvaffaqiyat qozonishidan qat'iy nazar davlat lavozimida ishlamay, men aytib o'tganimdek 1962-yili o'z hayotini bag'ishladi. So'ngra ikkinchi xalifa radhiyallohu ta'ala anhu uni Ravvadan chiqadigan Review of Religion jurnalining boshqaruvchi muharriri etib tayinladi. Ikkinchi xalifa radhiyallohu ta'ala anhu unga siz dunyoviy tahsil oldingiz, diniy tahsil ham oling dedilar. Chunonchi u kishi Sayyid Mir Davud Ahmad sahibdan hadis hamda diniy bilimni oldi. Hazrat Mir Davud Ahmad sahib Review of Religion jurnalining bosh muharriri edi. Qarindoshlik jihatidan u marhumning tog'asi edi. Marhumning dastlabki ismi Mirza Said Ahmad bo'lgan. So'ngra onasi Siratul Mahdi nomli kitobda bir voqeani o'qigandan so'ng bu nom qo'yilmasin deb aytgach, Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu Mirza Ahmad deb ism qo'ydilar. Yana uning o'gay onasidan bir birodari Mirza Said Ahmad bo'lib, u noqironligida vafot etgan edi. U kishi Angliyaga ham kelib o'qib turgan Mirza Muzaffar sohibning sinfdoshi edi. Marhumning onasi yana Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu ga shunday dedi: agar men ismini o'zgartirsam, otasi Mirza Aziz Ahmad xafa bo'ladi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu dedilar: biz shunday ism qo'yamizki, otasi ham aziyat chekmaydi. Shunda u zot radhiyallohu ta'ala anhu Mirza G'ulom Ahmad deb ism qo'yib, yana dedilar: buni Ahmad deb chaqiramiz.
zera Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalamning vafotlariga hali ko'p vaqt bo'lmagan. Shuning uchun G'ulom Ahmad deb chaqirish menga o'ta qiyin. 1964-yili mening opam bilan nikohi o'qildi. U kunlarda ikkinchi xalifa radhiyallohu ta'ala anhu betob bo'lganlari sabab nikohni Mavlana Jaloluddin Shams sahib o'qidi. Marhumning 3 o'g'li va 2 qizi bor. 2 o'g'li o'z hayotini bag'ishlagan. Biri Mirza Fazl Ahmad noziri ta'lim bo'lib ishlamoqda. Ikkinchi o'g'li Mirza Nasir Inom Angliyadagi Jamia Ahmadiyaning rektori bo'lib ishlamoqda. Uchinchi o'g'li Mirza Ehson Ahmad Amerikada istiqomat qiladi. U yerda dunyoviy lavozimda ishlaydi. Biroq Milliy Majlisi omilada moliyaviy kotib hamda jalsagohning boshqaruvchisi sifatida jamoatga ham xizmat qilmoqda. Bir qizi Zubda bo'lib, ikkinchi qizi Amtul Ali esa Mir Mas'ud sahibning o'g'li Mir Mahmud Ahmadning zavjasidir. Bu kishi ham o'z hayotini bag'ishlagan. Shu kunlarda noziri sihat sifatida ishlamoqda. Mirza G'ulom Ahmad sahib noziri ta'lim, nozir isloh va irshod maqomi va noziri devon sifatida ishlab turgan. U kishi nozir a'lo etib tayinlanguncha 1996-yildan tortib 2018-yilgacha nozir devon bo'lib ishlagan. 2012-yildan tortib 2018-yilgacha Korpardoz majlisining prezidenti bo'lib ham ishladi. Mirza Xurshid Ahmad sahib vafot etgandan so'ng men uni nozir a'lo, amir maqomi hamda sadr Anjuman Ahmadiyaning prezidenti etib tayinladim. 4-xalifa davrida ham bu kishi bir necha marta nozir a'lo va amir maqomining o'rinbosari sifatida ishlashga imkon topgan. Shuningdek, Vaqfa Jadid majlisining a'zosi ham bo'lgan. 2016-yildan tortib 2018-yilgacha Vaqfa Jadid majlisining prezidenti bo'lib ishladi. Ansarullahda ham turli lavozimlarda xizmat qilgan. Ansarullahda prezident noibi, so'ngra 2004-yildan tortib 2009-yilgacha Ansarullah prezidenti bo'lib ishlagan. Xuddamul Ahmadiyada ham turli mansablarda ishlagan. Xuddamul Ahmadiyada prezident noibi bo'lib, so'ngra 75-yildan boshlab 79-yilgacha prezident bo'lib ishlashga ham imkon topgan. Mir Davud Ahmad sahibdan keyin Review of Religions jurnalining muharriri bo'lib ham ishladi. 3-xalifa rahimahulloh taolaga shaxsiy kotib sifatida xizmat ham qilgan. Xilofat kutubxonasi qo'mitasining prezidenti, Buyutul Ham jamg'armasining prezidenti, Fazli Umar jamg'armasining direktori, shuningdek jalsa salonada uzoq muddat xizmat qilishga imkon topgan. Rabovada jalsalar bo'lib turgan paytgacha jalsa salona boshqaruvchisining noibi va mehnat nozimi bo'lib ishlagan. Mehnat nozimining vazifasi juda og'ir bo'ladi. Uning ko'proq vazifasi g'ayri ahmadiy ishchilar bilan bog'liq bo'ladi. Non yopuvchi hamda xamir qariguvchilar bo'ysunmas edi. Ularni bo'ysundirish qiyin ish edi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan u kishi nihoyatda go'zal uslubda bu xizmatni ham amalga oshirib turgan. Tabarruk qo'mitasining prezidenti hamda Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobalarining rivoyatlari to'g'risidagi qo'mitaning a'zosi ham bo'lgan. Shuningdek, Ifto majlisining a'zosi, Ahmadiyya tarixi qo'mitasining a'zosi, Xilofat qo'mitasining kotibi hamda Ash-Shirkatul Islomiyaning boshqaruv direktori bo'lib ham ishlagan. Boshqa ko'p xizmatlardan tashqari bu qo'mitalar ham unga topshirilgan edi. 1989-yili marhum Mirza Xurshid Ahmad sahib va sadr Anjuman Ahmadiyaning 2 xodimi
298-sonli modda asosida bir necha kun Alloh taolo yo'lida qamalish saodatiga ham erishganlar. 2010-yilning 28-may kuni Lahordagi fojiada ko'p ahmadiylar shahid bo'lgan edi. O'sha payt Lahor jamoatiga tasalli berish, shahidlar oilasi bilan uchrashish hamda jarohatlanganlarni yo'qlash uchun Nazir-e A'lo tomonidan darhol yuborilgan bir delegatsiyaning amiri Mirza G'ulom Ahmad sahib edi. Shahidlar hali shifoxonaga olib ketilayotganda ular ham yetib borishgan edi. Shundan keyin taxminan 2 haftagacha bu kishi Lahorda istiqomat qilib, tashkiliy ishlarni nazorat qilib turdi. Bu delegatsiya jamoatning markaziy masjidiga borib, nihoyatda mehnat hamda aql farosat bilan barcha ishlarni amalga oshirdi. Jarohatlangan kishilarning muolajasini ham o'zlari nazorat qilib turishdi. Shahidlar oilalariga ham bordilar. O'sha kuni majlisi omila yig'ilishini uyushtirib, yangi amir nomini ham e'lon qildi. Odamlarning ko'nglini ko'tarish uchun masjidni bo'sh qoldirmaymiz deb shom va xufton namozlariga o'zi imomlik qildi. Jarohatlangan kishilarni ziyorat qilgani shifoxonaga borganida gubernator Salman Tasir ham u yerga keldi. Mirza G'ulom Ahmad sahib uning e'tiborini Ahmadiya jamoatiga qarshi nafratlantiradigan adabiyotlarning tarqalishi bois bu hujum ro'y berganiga tortib, gubernator sifatida bunga e'tibor qaratishingiz zarur dedi. Shuningdek, viloyat bo'yicha diniy ozchilik vaziri Javed Michael sahib ham ta'ziya bildirgani keldi. Mazkur vazirga ham marhum nihoyatda jasurlik bilan siz ta'ziya bildirganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Ammo shu narsa oydinlashsinki, biz musulmonmiz hamda o'zimizni diniy ozchilik deb hisoblamaymiz dedi. Shunda mazkur vazir, men inson huquqlari bo'yicha ham vazirman, shu sababdan keldim dedi. Marhum unga dedi, siz inson huquqlari bo'yicha parlamentda nutq so'zlab, jamoatga qarshi bo'layotgan tashviqotga barham berishingiz kerak. Nima bo'lganda ham u kishining vakolatiga e'tiborini qaratdi. Darhaqiqat biz doimo Alloh taolaga qaraymiz. U zotgina vaziyatni o'zgartiradi inshaalloh. 29-30 may kunlari matbuot anjumani ham o'tkazdi. 2-iyun kuni Express televideniyasining Black Point nomli dasturiga kechki soat 11 dan 12 gacha qatnashdi. Shveysariya milliy televideniyasi, BBC, Voice America, Sahara TV, 5-kanal va Dunyo TVga intervyu berdi. Qisqasi, bu delegatsiya 12-iyungacha u yerda bo'lib, so'ngra qaytib keldi. Ana shu intervyularda marhum ochiq-oydin shunday dedi: biz musulmonmiz va hech kim bizdan musulmonligimizni tortib ola olmaydi. 4-xalifa rahimahulloh taolo bir xutbalarida o'zlarining tushini aytib bergan edilar. Unda u zot dedilar: men o'z ishlarimni ko'paytirishim kerak deb o'ylayotgan edim. Shunda men kechasi tushimda Mirza G'ulom Ahmad sahibni ko'rdim. Mirza G'ulom Ahmad sahib doimo yaxshi maslahat beradi. Qur'oni Karim to'g'risidagi tafsiri sag'ir asosida konspekt yozmay, yangi tarjima qilishimga u kishi maslahat bergan edi. Alloh taolo menga buni tarjima qilish uchun kuch-quvvat ato etdi va bu tarjimada ko'p masalalar yechildi. Bu tush o'zi nihoyatda uzun. Shunda Mirza G'ulom Ahmad sahib o'g'il bolalarni uylash, qizlarni turmushga chiqarish va bolalarni ishlarga joylash to'g'risida maslahatlar berdi.
Bir hatta 4-chi xalifa unga shunday yozdilar: Azizim Ahmad, Alloh taolo sizni o'z panohida saqlasin. Assalomu alaykum. Tashvishlaringiz to'g'risidagi xatingizni oldim. Men siz uchun ojizona duolar qilaman. Alloh taolo fitratingizda rostgo'ylik va saodat qo'ygan. Bu ikkala xususiyati bor insonni Alloh taolo hech qachon zoya qilmaydi. Alloh taolo sizga ko'pdan ko'p ruhoniy rivoylanish ato etib tursin va qalb xotirjamligi jannatini nasib etsin. Shuningdek, yana bir xatda u zot dedilar: Men sizni o'z duolarimda eslab turaman. Bu sizlar barchangizning haqqingizdir. Sizlar dinga xizmat qilishda ham menga yordamchisizlar. Alloh taolo doimo sizlarni o'z panohida saqlasin. Sog'lik, salomatlik ato etsin. Hech qanday g'am tashvish sizlarga yaqinlashmasin. Meni ham duoda eslab turinglar. Kishilar Ahmadiyatni tezroq qabul qilib olsin degan qattiq orzum bor. Yana dedilar: MTA tarzidagi qurol ham butun dunyoda ish olib borib, mening xohishimni amalga oshirmoqda. Yaxshiroq dasturlarni jo'natinglar, toki nur har tomonlama sochilib ketsin. Shayton Ramazonda to'liq kishanlansin. Marhumning zavjasi u haqda deydi: Ikkinchi xalifa radhiyallohu taala anhu betob bo'lgan kunlarida kechasi u yerga borib, har kuni xizmat qilar edi. Shuningdek, 3-chi xalifa rahimahulloh taala davrida ham xilofat bilan yaqin aloqasi bor edi. 3-chi xalifa rahimahulloh taala ham unga ishonar edilar. 1974-yili uzoq muddat marhum va Mirza Xurshid Ahmad sohib huzur idorasida bo'lib turdilar. Uyga borishga ruxsat yo'q edi. 73-74-yillarda xususan Xudamul Ahmadiyaning prezidenti bo'lgan paytda huzurga yordam berdi. Bir uzoq muddat uyga bormas edi. Keyinchalik ham ertalab borib, kechki soat 10larda uyga qaytib kelar edi. Bir marta 3-chi xalifa rahimahulloh taolo shunday e'zozni ham ato etganlarki, Xudamul Ahmadiyaning majlisi paytida u kishi Xudamul Ahmadiyaning prezidenti sifatida Xudamul Ahmadiyaning ahdini takrorlash uchun huzurdan iltimos qilgan edi. 3-chi xalifa rahimahulloh taolo ahd takrorlashni unga buyurdilar. Huzur esa boshqa xudamlar kabi o'rinlaridan turib takrorladilar. Mirza Xurshid Ahmad sohib vafot etgan paytda bu kishi menga yozgan xatida 4-chi xalifa rahimahulloh taolaning bu ikki kishi menga va har bir xilofatga samimiy vafodordirlar deb aytganlarini zikr qilgan edim. U payt bu kishi tortinib Mirza Xurshid Ahmad sohibning nomini yozib, o'z nomini yozmagan edi. Shuning uchun men ham juma namozida uning nomini aytmadim. 4-chi xalifa rahimahulloh taolo darhaqiqat Mirza G'ulom Ahmad sohib hamda Mirza Xurshid Ahmad sohib to'g'risida bular har bir xalifalikka vafodordirlar, menga ham vafodordirlar deb aytgan edilar. Huzurning uzugi yo'qolganda eng birinchi Mirza G'ulom Ahmad sohibni chaqirgan edilar. Yana marhumning zavjasi deydi: Tungi nafarlarida shunchalik yig'lar ediki, uning ovozi uyni tutib ketar edi. Bu nafarlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uchun, Hazrat Masih Maud alayhissalom uchun, zamon xalifasi uchun, jamoat uchun, ota-onalar uchun, aka-ukalar va opa-singillar uchun, zavjasi, farzandlari hamda qarindoshlari uchun duo qilar edi. Fotiha surasidagi ba'zi oyatlarni ko'p marta takrorlardi. O'z ota-onasi va aka-ukalari hamda opa-singillari bilan nihoyatda yaqin aloqasi bor edi. Biroq shunda ham noinsoflik yo'q edi. O'z qarindoshlari orasida zavjasining hurmatini joyiga qo'ydirdi.
zavjasining munosabatini o'z qarindoshlari bilan mustahkam bog'ladi. Ya'ni ikkala tomondagi qarindoshchilikda muvozanatni saqlab turdi. Biror kishi kichkinagina sovg'a berganida ham unga minnatdorchilik bildirar edi yoki unga sovg'a sifatida biror narsani sovg'a qilar edi. Uning uyiga borib yoki xat yozib unga minnatdorchilik bildirar edi. Unda yana shunday bir xususiyat bor ediki, qaysi bir ish unga topshirilgan bo'lsa, uni amalga oshirmaguncha tinchimas edi. Bilimli kishi bo'lib, xotirasi ham kuchli edi. Qandaydir rivoyatni so'rash kerak bo'lsa yoki qandaydir qarindoshchilik aloqalari bo'lsa, uning xotirasida mavjud edi. Zavjasi yana davom etib deydi: "Men sayohatni yaxshi ko'rar edim. Moliyaviy ahvoli yaxshi bo'lsa yoki bo'lmasa, tobi yaxshi bo'lsa yoki bo'lmasa, zavjasining haqqini ado etish uchun albatta sayohatga olib chiqar edi." Marhumning zavjasi, ya'ni mening opam yana yozadi. Abdurrahman Anvar sahibning zavjasi deydi: Abdurrahman sahib shunday bir tush ko'rdi. Unda u onasining uyi eshigi oldida nihoyatda go'zal ikkita atirgul ko'chatini ko'rdi. Unda chiroyli gullar ochilgan edi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu tush ham rost chiqdi. Marhumning zavjasi yana davom etib deydi: Har bir oy daromad tushganda marhum dastlab chandani to'lab, so'ngra mablag'dan foydalanar edi. Menga ota-onam tomonidan tekkan merosdan eng avvalo vasiyat chandamni ado etdi. Keyinchalik ham qancha daromad tushib turgan bo'lsa, undan vasiyat chandamni to'lab, men chandangisini to'lab qo'ydim deb xabar qilar edi. Shunday qilib, marhum mening to'liq mol-mulkimdan vasiyat chandamni to'lab qo'ydi va men hech qiynalmadim. Farzandlariga uylar qurib berib, ularning vasiyat chandasini ham o'zi to'lab qo'ydi. Barcha yozganlar shunday yozishadi va men ham buni kuzatganmanki, bu ikkala aka-ukalar doimo birga bo'lishar edi. Mirza Davud Ahmad sahibning zavjasi yozadi: Men agar Ahmad va Xurshidni biror joyga birga ketayotganini ko'rsam, unda men jamoatning qandaydir muammosi bo'lganini bilib olar edim. Har bir qiyinchilikda nihoyatda shijoat hamda aql zaqovat bilan ishlar edi. Xilofatga ko'p itoat etar edi. Londonga jalsaga kelganida ko'p zaiflikni sezayotgan edi. Men unga siz tayoq olib yuring deb aytganimda, u darhol tayoqchani olib ishlata boshladi. Yana shunday dedi: Endi menga buyurilgan, shuning uchun tayoqchani ishlatishim kerak. Bir necha yil muqaddam men barcha nozirlarga, turli jamoatlardagi uylarga borib, ularga salomimni yetkazinglar deb aytganimda, unga Sind viloyati bo'lib berildi. Bu haqda zavjasi deydi: Marhum ish safaridan qaytib kelganida oq saqlanib yurayotgan edi. Men nima bo'ldi deb so'raganimda, bir uyning zinopoyasidan yiqilib tushdim dedi. Fazli Umar shifoxonasida doktorga ko'rsatganida oyog'idagi kichik barmoq suyagiga darz ketgan ekan. Yana to'pig'i ham jarohatlangan edi. Men undan bu og'rimayaptimi deb so'rasam, og'riqni sezyapman, biroq zamon xalifasining payg'omini uyma-uy yetkazish kerak edi. Shuning uchun 11 kun bu og'riqni sezmadim va o'z ishimni yakunladim dedi. Uning o'g'li yozadi: 4-xalifa rahimahulloh taolo Pokistondan hijrat qilganlaridan so'ng huzurning juma xutbasining audio kasetasi eng birinchi unga yetib kelar edi va u kishi barchani to'plab huzur xutbasini eshitishga sharoit yaratib berar edi. So'ngra MTA boshlanganda ham xutba eshitishga o'zgacha e'tibor qaratar edi. Uydagi barcha kishilar xutbani eshitsin, hattoki uydagi xizmatchilar ham xutba eshitsinlar deb sharoitlar yaratib bergan edi. O'g'li davom etib yana bir voqeani yozadi. Lahor fojiasi yuz bergach, kechasi Miu nomli shifoxonaga borganda odamlar gavjum edi.
tez tibbiy yordam xodimlari shahid bo'lganlarni olib borish uchun ko'p pul talab qilayotgan edilar. Marhum u yerda bilan ovoz bilan barcha ishlarni Sadr Anjuman Ahmadiya uyushtiradi. Barcha shahidlar Ravvaga olib boriladi va u yerda dafn qilinadi. Inshaalloh agar biror kishi o'z shahidini o'z hududiga olib bormoqchi bo'lsa, buning uchun ruxsat bor deb e'lon bildirdilar. Shunda barcha odamlar xotirjam bo'ldilar. Har bir jarohatlangan kishining va shahid bo'lganlarning uyiga bordilar. Uydagilar uchun taom uyushtirdilar. Agar biror oilaning boquvchisi yo'q bo'lsa, ularga sharoitlar yaratib berdi. Xavfsizlik organlari tomonidan sizning joningizga xavf-xatar bor deb xabar berilganda, u kishi qayta Ravvaga chaqirildi. Biroq shundan keyin 28-may juma kuni yana u yerga borib, markaziy masjidda juma namoziga o'zi imomlik qildi. Toki jamoat a'zolarida shijoat paydo bo'lsin. Kambag'allarga ko'p e'tibor berar edi. Eski do'stlariga ham yordam berar edi. Uning bolalik paytidagi bir sinfdoshi bor edi. U o'z o'qishini tamomlay olmagach, uylarni bo'yash ishi bilan shug'ullana boshladi. Unga yordam berib turar edi. U kishi vafot etgandan so'ng uning farzandlariga ham qarab turdi. 1989-yili bu kishi qamoqqa olingan. Bunga sabab shu ediki, Xudamul Ahmadiyaning ijtimosi bo'layotgan edi. Bu kishi Umuri Omon noziri Mirza Xurshid Ahmad sohibning o'rinbosari edi. Rayon hokimi uni chaqirib, ijtimoni to'xtatishga buyurdi. U kishi dedi: "Sizlar bizga yozma ravishda ruxsat bergansizlar. Shuning uchun ijtimoni to'xtatishga ham yozma ravishda buyursangiz, biz to'xtatib qo'yamiz." Hokim dedi: "Bu og'zaki buyruq, sizlar to'xtatib qo'yinglar." Marhum dedi: "Biz og'zaki buyruqqa bo'ysunmaymiz." Qisqasi, kechki payt Mirza Xurshid Ahmad sohib ham kelib qoldi. Hokim ularni chaqirganda u ham xuddi shu javobni berdi. Natijada ular ushlanib qamoqqa olindi va bir necha kunni tutqunlikda o'tkazishdi. Qizi deydi: "Otam xilofatga vafodor bo'lish uchun to'liq harakat qilib, bizga ham buni nasihat qilardilar. Bir marta otam bir necha kun menga nihoyatda dard alam bilan duo qilishni aytib yurdilar. Muammosi nima edi bilmasdim. Ammo zamon xalifasi tomonidan qandaydir bir norozilik borligi sezilar edi. Shuning uchun otamning namozlarida ham dard alam bo'lar edi. Shu narsa menga ham ta'sir qildi va mening ahvolim ham ulardek bo'lib qoldi." 4-xalifa rahimahulloh taolo hijrat qilgan paytda marhumning onasi Sayyida Nasira begim sohiba qattiq betob edi. Ahvoli nihoyatda og'irlashgan edi. Hijrat qilinadigan tun onasining oxirgi kechasidek tuyulayotgan edi. Biroq u kishi jamoat ishlari bilan va hijratga tegishli masalalar bilan shu qadar band ediki, onasining xonasiga ham bora olmadi. Shuningdek, 5-xalifalik davrida ham, ya'ni men bilan ham itoat hamda vafodorlik aloqasi bor edi. Doimo o'z o'g'liga: "Siz xilofatning haqqoniyligiga qaramaysizmi? Alloh taolaning qo'llab-quvvatlovi qanday qilib 5-xalifa bilan birgadir?" Uning yana bir o'g'li yozadi: "Bizni namoz uchun uyg'otar edilar. Umuman otam qattiq qo'l edilar. Biroq so'nggi kunlarda mehr shafqati oshkor bo'ladigan qayg'u bilan uyg'otar edilar." Xalifalardan o'ziga va zavjasiga hamda onasiga kelgan barcha xatlarni bir papkaga tizib, bolalariga: "Bu hayotimizning merosidir. Bu xatlarni o'zlaringizda saqlab yuringlar" deb bizga topshirib qo'ydilar. Mirza Anas sohib yozadi: "Bu kishi vafot etganda men bir tush ko'rayotgan edim.
Birodarim Xurshid Ahmad va Mirza Ahmad Alloh taolo huzuriga kitib qolganlar. U yerda ularning payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va Masihi Maud alayhissalom bilan uchrashuvi bo'lmoqda. Buni ko'rgach, tushda mening qalbimda Alloh taolo xuddi shunday menga ham muloqotga sharoitlar yaratib bersin degan orzu xohish paydo bo'ldi. Men Alloh taologa yolvordim. Ey Alloh, meni ham o'z huzuringga chaqirib olgin. Alloh dedi, sen bu yoqqa kel. Mirza Anas sahib davom etib yozadi. Mirza Ahmad bilan yaqin aloqam bor bo'lib, u mening tengdoshim edi. Men uning yaxshiliklarini ko'rib, Alloh taolo menga ham shunday fursat ato etsin deb havas qilar edim. Marhum biron bir narsa sabab mendan xafa bo'lganida eng birinchi bo'lib o'zi meni kechirib qo'yar edi. U kishining namoz o'qiyotganini ko'rib doimo havas qilar edim. Zero u nihoyatda tazarru bilan namoz o'qir edi. Zehni o'tkir va mas'uliyatni sezadigan kishi edi. 5 mahal namoz uchun masjidga borish, kambag'allarga yordam berish, ularni qo'llab-quvvatlash, o'z kuch-quvvatlarini Alloh taolo yo'lida sarflashga imkon topdi. Chaudhary Hamidullah sahib ham shunday yozgan. Marhum ishlarni nihoyatda sinchikovlik bilan tushunadigan va yaxshi maslahat beradigan kishi edi. Majlislarda ko'pincha bu kishining maslahati masalani hal qiluvchi bo'lar edi. Jamoat kitoblari hamda tarixini chuqurroq bilar edi. Fursat topilganda jamoatga xizmat qilishga peshqadamlardan bo'lar edi. 74-yilgi qo'zg'olonda bir necha oy 3-xalifa rahimahulloh taolaga yordam berib turdi. 3-xalifa rahimahulloh taolaning xorij safarlarida hamroh bo'ldi. Bir marta Xudamul Ahmadiyaning vakili sifatida huzur delegatsiyasida ishtirok ham etdi. Qodiyandan jamoat xodimi Akram sahib yozadi. Men Mirza Xurshid Ahmad sahib vafot etganda marhumga ta'ziya bildirsam, nihoyatda dard bilan menga shunday dedi: Qodiyanda men uchun duo qiling, boshqa oqsoqollarga ham duo uchun ayting. Zero men Mirza Xurshid Ahmad sahib vafotidan so'ng o'zimni yolg'iz his etyapman. Alloh taolo menga yangi mas'uliyatlarni yaxshi uslubda bajarishga kuch-quvvat bersin. Shuningdek, u duo uchun ham aytib turar edi. Qodiyonga borganida darvishlarning uylariga borar edi. U yerdagi darvishlar ularning bevalari va yetimlarga xizmat qilishga harakat qilar edi. Qodiyondagi muqaddas joylarni yaxshi bilar edi. Akram sahib yana yozadi. Marhum ko'pincha Hazrat Masihi Maud alayhissalom duo qilgan joyda turib nafl namoz o'qir edi. Menga esa sizlar baxtlisizlar, sizlar shu muqaddas joylarda yashaysizlar. Shuning uchun bu yerda ko'p duo qilinglar deb nasihat qilar edi. Xudamul Ahmadiya prezidenti sifatida ish olib borib ko'p xizmat qildi. Uzoq joylardagi xudomlarga ham yetib bordi. Gondal sahib yozadi. Bir marta marhum ish safari bilan Sindga borganida ba'zi joylarda mashina borolmas edi. Hech qanday ulov ham yo'q edi. U kishi o'rmonlarda piyoda yo'l bosib xudomlarga yetib bordi. Xudomlar esa bundan qattiq ta'sirlandilar va hozirgacha bu voqeani eslab yurishadi. Shuningdek, tarix bo'limining boshlig'i Isfandiyor Munib yozadi. Ahmadiyya tarixi uchun marhum o'zgacha foydali zot edi. Maslahat qo'mitasining a'zosi edi. Tarix qoralamalarini nihoyatda sinchikovlik bilan tekshirar edi. Nihoyatda qimmatli va foydali maslahatlar berib, rahnumolik qilar edi. Jamoatning tarixiy voqealarini va unga tegishli manba va sabablarni ham yaxshi bilar edi. Muhammad Din Noz sahib deydi. Marhum noziri a'lo etib tayinlanganida men uning xonasiga borsam, u nazorati uliya o'rindig'ida o'tirgan edi.
u kishining ko'rinishi umuman boshqacha edi. Ko'zlari yoshlar bilan to'la, yuzlarida duo tuyg'ulari ko'rinar edi. U kishi menga ham nihoyatda ojizona duo uchun aytdi. Zohid Qurayshi sahib deydi, marhum Xudamul Ahmadiyaning prezidenti bo'lgan paytda Lahordagi Xudamul Ahmadiya qoidi bir ish bilan meni uning oldiga yubordi. Ayvoni Mahmudda muloqot qilib, hujjatlarni u kishiga topshirdim. Yoz kunlari bo'lib, tush payti edi. Hujjatlarni olgandan so'ng mendan ovqatlanib oldingizmi deb so'radi. Men unga hozir ishlardan bo'shagach daru ziyofatga borib ovqatlanib olaman desam, u kishi yo'q, biroz o'tiring, men bilan birga borasiz, hozir taomni uyushtiramiz dedi. Shunda men Ayvoni Mahmudning o'zida taom uyushtiriladi deb o'yladim. Biroz vaqt o'tgach tashqariga chiqdi. Velosipedni olib orqamda o'tiring dedi. Yo'lda men unga darrov ziyofatda tushib qolaman dedim. U yo'q, o'tiravering dedi. Qattiq issiqda velosipedga o'tirg'izib, meni o'z uyiga olib borgach, meni taom bilan ta'minlab kuzatib qo'ydi. Xudamul Ahmadiyaning prezidenti bo'lgan paytda har bir xodim bilan shaxsiy aloqasi bor edi. Shuningdek, ko'p kishilar biz ishlashning yo'l yo'rig'ini undan o'rgandik deb yozadilar. Shifokor Sulton Mubashshir sohib yozadi, men ko'pgina ishlarning yo'l yo'rig'ini undan o'rgandim. Marhum nihoyatda sinchikovlik bilan ishlar edi. 84-yili jamoatga qarshi qonun chiqarilganda buni qayta ko'rib chiqish uchun shar'iy sudga ariza berilgan edi. Shunga tegishli barcha tashkiliy ishlar Mirzo G'ulom Ahmad sohibga topshirilgan edi. Mening esimda bor, o'sha kunlardan birida men Ayvoni Mahmudda badminton o'ynayotganimda o'zi tashrif buyurib, Lahordagi sudda kitoblar kerak bo'ladi. Kitoblarni kutubxonadan olib borishga to'g'ri keladi. Bu yerdan kitoblarni u yerga olib borish sizning vazifangizdir dedi. Qaysi kitoblar kerak bo'lsa, ular Lahordan telefon orqali yozdirib qo'yilar edi. Marhum o'zi ham kutubxona ishchilari bilan birga mehnat qilib, kitoblarni chiqartirar edi. Faqat aytib qo'yib, o'zi ketib qolish odati yo'q edi. Balki har bir ishni o'zi o'tirib qildirar edi. Yetim va bevalarga ko'p qarab turar edi. Shifokor yana davom etib yozadi. Bugun menga o'zini tekshirtirgani ravvalik Bushra sohiba keldi. U qand xastaligi va qon bosimiga chalingan edi. Men uning tahlillarini ko'rib, Alloh taolaning fazl marhamati bilan tahlillaringiz yaxshi dedim. U buni eshitib yig'lab yubordi. Men taajjublanib unga qarasam, u yig'lagan holda shunday dedi: "To'g'ri, men qand xastaligidan shifo topdim. Biroq meni bepul muolaja qildiradigan ikkala kishi Mirzo Xurshid Ahmad va Mirzo G'ulom Ahmad sohiblar bu dunyodan o'tib ketishdi. Men Alloh taolaning fazl marhamati bilan jamoat tizimi ostida bepul muolaja qilinaverasiz deb ko'nglini ko'tardim." Biroq u eslab yig'lab turdi. Londondagi Fazl masjidining imomi Atol Mujib Rashid sohib deydi, 73-yilning oxirida 3-xalifa rahimahulloh taolo Xudamul Ahmadiyaning majlisi shura qaroridan so'ng meni Xudamul Ahmadiyaga prezident etib tayinladilar. Mirzo G'ulom Ahmad sohib o'sha payt menga noib edi. Men ham uning keng tajriba egasi bo'lganligi sabab prezident noibi etib olgandim. Mirzo G'ulom Ahmad sohib o'zining bilimi, tajribasi
yoshi va maqom martabasi jihatidan mendan ko'ra yuqoriroq edi. Biroq prezident noibi etib tayinlanganida nihoyatda xoqsorlik bilan har bir ishda yordam berdi. Hech qachon o'zining kattaroq ekanligini sezdirmadi. Malayziyadan Shohid Abbos sohib yozadi: Men 2005-yili bayt qildim. Jamoat markazi Rabbani ziyorat qilgani borganimda ishxonalarda Mirzo G'ulom Muhammad sohib kelayotganini ko'rdim. Yonimdagi mahalliy da'vatchi Doniyol sohib menga bu kishi zamon xalifasining yaqin qarindoshidir, unga duo uchun aytib qo'ying dedi. Men uning oldiga borib, men Shia mazhabidan chiqib jamoatga qo'shildim, men uchun duo qiling dedim. U zot meni quchoqladi, qo'limni mahkam ushlab, hissiyot to'la ovozda shunday dedi: Men o'zim ham duo uchun murojaat qiladigan zot to'g'risida xabar berayman. Men u kim ekanini so'raganimda, u zot zamon xalifasidir, unga duo uchun yozing dedi. Bu yangi bayt qilgan kishi deydi: Men uning ko'zlarida zamon xalifasi uchun o'zgacha muhabbat hamda jo'shqinlikni kuzatdim. O'sha lahzalar mening ko'zimdan haligacha ketmaydi. Arab bo'limida ishlaydigan da'vatchi Anjum Parvez sohib deydi: Chaudhary Muhammad Ali sohib bizga bir kuni Mirzo G'ulom Ahmad sohib to'g'risida shunday voqeani aytib berdi. Bir kuni qattiq issiq tushlik paytida Mirzo G'ulom Ahmad sohib velosipedni minib uylarni bo'yadigan bir kishini qidirayotgan edi. Men undan shunchalik issiqda kimni qidirayapsiz deb so'rasam, u men bir kishiga noto'g'ri gomopatiya dorisini berib qo'yganman. Endi uni shoyat u kishi iste'mol qilmasin deb qidirib yuribman. To'g'ri dorini unga yetkazib qo'yay. Shu sababdan o'zim uni qidirib yuribman dedi. U kishiga ko'p joylarda turli mas'uliyatlar topshirilgan edi. Ularning barchasini nihoyatda go'zal uslubda amalga oshirib turdi. Kishilar ko'p voqealarni yozib yuborganlar. Shuningdek, ishxonalarda u kishi bilan ishlagan kishilar shunday yozganlar: Marhum nihoyatda muloyim va muhabbat bilan ish qildirar edi. Qiyinchiliklarga mubtalo bo'lganlar hamda muhtojlarga qo'lidan kelgancha hamdardlik qiluvchi, ularning mushkullarini uzoqlashtiruvchi, aqlli hamda masalani hal qiluvchi kishi edi. Alloh taolo tomonidan u kishiga shunday salohiyat ato etilgan ediki, ishning mohiyatiga darhol yetib borib, uni amalga oshirar edi. Men aytib o'tganimdek, ishni tezroq tamomlaydigan odati bor edi. Shuningdek, vafotidan bir necha kun oldin ba'zi yoshlar uning idorasiga keldilar. Markazni qo'riqlash uchun tayinlangan yigitlar boyagi yoshlarga haddan ziyod qattiq qo'llik qilishgan yoki ularni do'pposlashgan edi. Ulardan biri jabr ko'rgan ham edi. Ular bu haqda shikoyat qilib kelishgan edi. Marhum ulardan: Sizlar shifoxonaga nazoratga bordingizmi deb so'radi. Ular yo'q deb javob qaytardilar. Sizlar dastlab shifoxonaga borib muolaja qildiring. Bugun idorada dam olish kuni. Ishxona ochilganda Xudo xolasa men barcha ishni ko'rib chiqaman. Kim aybdor bo'lsa, u mas'ul bo'lsa ham albatta jazolanadi deb aytdi. Shunday qilib, marhum yoshlarni shifoxonaga ham jo'natib qo'ydi va ularning ishini darhol ko'rib chiqdi. Iqbol Bashir sohib deydi: Mirzo G'ulom Ahmad sohib noziri devon etib tayinlanganda bu ishxonadagi xodimlar soni oz bo'lib, faqat 3 kishidan iborat edi. Ish ko'payganda ko'pincha Mirzo G'ulom Ahmad sohib ham biz bilan birga o'tirib xatlarni yuborish va qabul qilish ishiga yordam berar edi.
Nafaqaga chiqqan da'vatchi Riyoz Mahmud Boyva sahib shunday deydi: men bir kuni ishxonamda o'tirgan edim. Gaplashayotganimda Mirzo G'ulom Ahmad sahib menga biroz g'azablangan holda ovozini ko'tardi. Ba'zida shunday ham bo'lib qoladi. Shuning uchun men bundan taajjublanmadim va xafa ham bo'lmadim. Uyga qaytib keldim. Oqshom payti kimdir eshikni taqillatdi. Eshikni ochib qarasam, Mirzo G'ulom Ahmad sahib turibdi. Uni ko'rib hayratlandim. Marhum dedi: bugun idorada biroz qattiq gapirdim. Shuning uchun kechirim so'ragani keldim. Men uning shunday munosabatini hech tasavvur ham qilmasdim. O'sha paytdan beri men u kishiga qoyilman. Shuningdek, yana bir xodim yozadi: bir marta marhum menga ozgina qattiq gapirib, so'ngra kechirim so'radi. Bunga doir boshqa birov ham shunga o'xshagan voqea yozgan. Men ishxonada qandaydir xatolikka yo'l qo'yganimda menga tanbih berdi. Men uyga borib istig'for qilayotgan edim. Shunda eshik taqillatildi. Borib eshikni ochsam, Mirzo G'ulom Ahmad sahib turgan edi. U dedi: men bugun sizga qattiqroq so'zlarni aytib yubordim. Buning uchun kechirim so'rayman deb aytib orqaga o'girilgan holda mashinada ketib qoldi. Mubashshira yo sahib deydi: men Xolid nomli jurnalining muharriri edim. Mahmud Bangali sahib Avstraliyadan Pokistonga kelgan edi. Men undan intervyu oldim. U intervyuda shunday voqeani so'zlab berdi. Mirzo G'ulom Ahmad sahib Xudamul Ahmadiyaning prezidenti bo'lgan paytda men tarbiyaviy seminarga nozimay olaydim. Tarbiyaviy seminar tugagandan so'ng men moliyaviy xarajatlarni taqdim etdim. Bu hisobotda seminar uchun taqsim qilingan mablag'dan birozgina tiyin ko'proq xarajat bo'lgan edi. Sadr sahib u hisobotni qabul qilmay rad etdi. Men o'zim uning oldiga borib, bu katta pul emas, siz bera olmasangiz men o'z yonimdan qo'shib qo'yaman dedim. Shunda u dedi: pul masalasi emas, men sizlarga tushuntirmoqchi asosiy narsa shuki, jamoat pulini sarflashda ehtiyotkorlik qilishingiz kerak. Jamoat qonun qoidalariga bo'ysunishingiz lozim. Agar pul ko'proq kerak bo'lganda birinchi ruxsat olib, undan keyin sarflashingiz kerak edi. Bengali sahib deydi: meni so'roqqa tutishi keyingi hayotimda menga foydali bo'ldi. Yana davom etib shunday deydi: marhumning xilofat bilan ham mustahkam aloqasi bor edi. Bir marta fatvo chiqaradigan bo'limda zakot to'g'risida bahs olib borilayotgan edi. Fatvolar qo'mitasi otlarga zakot bo'lmasligini yozdi. Men esa buni yana ko'rib chiqinglar deb masalada ijtihod qilish lozim deb shoyad uni rad etib qo'ygandim. Bir necha qo'mitalar tuzildi. Uzundan uzun bahs munozaralar bo'lib turdi. Biroq ulamolar hech bir natijaga erisha olishmadi. Nihoyat Sadr Anjuman Ahmadiyaning prezidenti bu qo'mitaga marhumni prezident etib tayinladi. Bu qo'mitaning yig'ilishida ham ulamolar mening gapimni inkor etish uchun tayyorlanib kelgan edilar. Marhum biroz vaqt ularning gaplarini tinglab, nihoyatda jo'shqinlik bilan shunday dedi: zamon xalifasi qaror chiqargan bo'lsa, unda biz nima uchun bu qarorga qarshi dalillarni izlab yuribmiz deb ularning barcha dalillarini rad etdi. Ulardan kimning qanchalik katta ulamo ekanligini ham inobatga olmadi. Mubashshir Ayyo sahib yana davom etib shunday deydi: Ahmadiya jamoati tarixi, jamoatdagi voqealar va rivoyatlar bo'yicha u kishi bir qamus edi. Men shu kunlarda Hazrat Masih Maud alayhissalom siyratlarini yozmoqdaman. Qayerda qanday jumboq paydo bo'lganda men u kishiga murojaat qilar edim.
Bu barada uning bilimi nihoyatda kuchli hamda ishonchli edi. Shuningdek, Qodiyondagi muqaddas joylar to'g'risida ham bilimi ko'p edi. Agar biror kishi unga bu joylarni ko'rsatib, bizga tanishtirib qo'ying deb aytsa, nihoyatda quvonib, u yerdagi tarixiy joylarni ko'rsatar edi. Bir marta oyog'i ozgina og'riyotgan edi, biroq hech kimga sezdirmay borib ziyorat qildirib turdi. Zinopoyadan chiqayotganda oyog'i og'riyotganini bildik. Yana o'zi ham oyog'i og'riyotganini aytdi. Shunda biz uni bezovta qilganimiz uchun xijolat chekdik. Shuningdek, boshqa ko'p masalalarda ham jamoatga xizmat qilish uchun biror joyga yuborilsa, yo'ldagi qiyinchiliklarni inobatga olmas edi. Bir marta bir jamoatdagi ikki guruh orasida nizo paydo bo'ldi. Ularni yarashtirish uchun bu kishilar yuborildi. Yo'l nihoyatda xarob edi. Mashina u yergacha bora olmas edi. Mirza Xurshid Ahmad sohib va Mirza G'ulom Ahmad sohib da'vatchilar bilan birga traktorni minib u yerga jo'nadilar. Yo'lda yana shunday joyda duch keldilarki, u yerdan traktor ham o'ta olmas edi. O'sha joyda traktordan tushib, mazkur qishloqqa piyoda yetib bordilar. Ikkala guruhni masjidga chaqirib qaror chiqardi va duolar ham qildi. Mazkur guruhlar ham bu kishilarning shuncha uzoqdan qiynalib kelganlarini inobatga olgan bo'lsalar kerak. Qisqasi, yillar bo'yi davom etgan bu nizo Alloh taolaning fazl marhamati, ularning qurbonliklari hamda duolari sabab barham topdi. Yana ko'p bunga o'xshagan misollar bor, biroq ularni bayon etishga vaqt yo'q. Ishchilar bilan yaxshi muomala qilishi, ularning mayda-chuyda ehtiyojlarini ham inobatga olishi to'g'risida ko'p kishilar yozgan. Noziri ta'limning noibi yozadi. Marhum noziri ta'lim bo'lganida bizga shunday deb aytar edi: agar qandaydir sabab talabaga zamon xalifasi tomonidan moliyaviy yordam uchun ruxsat kelmagan bo'lsa, bunday xabarni xalifa nomidan talabaga bermanglar. Ruxsat kelmagan bo'lsa yoki norozilik bo'lsa, bunday xabarni o'z tomonimizdan berishimiz lozim. Zamon xalifasi tomonidan ruxsat kelgan bo'lsa yoki qandaydir boshqa quvonchli xabar bo'lsa, uni zamon xalifasi nomidan berishimiz kerak. Da'vatchi Zafar Ahmad Zafar sohib ham men oldin aytib o'tgan voqeani yozadi. U deydi, oyoq suyaga dars ketganda biz ham marhum bilan birga edik. Oyog'i shishib ketgan edi. Biroq u hech parvo qilmadi. Salim sohib yozadi, 3-xalifa rahimahulloh taolaning shaxsiy kotibi bo'lgan payt ish qog'ozlar ko'paygach, barcha xodimlarga sizlar o'zlaringizdagi barcha ish qog'ozlarini bir joyga to'plab qo'yinglar deb aytib, so'ngra uni barchamiz orasida taqsimlab berib, o'z zimmasiga ham ish olar edi. Biz xodimlarga qaraganda shaxsiy kotib sifatida marhum o'z zimmasiga ko'proq ishni olar edi va barcha ish qog'ozlarga javob yozib, bizdan oldin ishni tugatib qo'yar edi. Xat yozishda ham u kishida yaxshi malaka bor edi. Uning yozuvi ham nihoyatda mukammal va fasohatli bo'lar edi. Vakolat Molsonining bir xodimi yozadi, biz moliyaviy qurbonlikni tanishtiruv nomli tarixni yozayotgan edik. Unda ko'p xatoliklar chiqdi. Nihoyat vakilul mol sohib dedi, bu xatolarni tuzatib Mirza G'ulom Ahmad sohibga berib kelinglar, toki u kishi buni o'qib chiqsin. Qandaydir xatolar bo'lsa, belgilab qo'ysin. Bu kitob 150-200 sahifadan iborat edi. Shunda men o'yladim, endi marhumga berib biz 4-5 kun dam olamiz. U davom etib deydi, men keyingi kuni ertalab ishxonamga borsam, bir paket mening stolim ustida turibdi.
Unda kitob varaqalari tekshirilgan va belgilar ham qo'yilgan edi. Marhum uni tun bo'yi o'qib tekshirib chiqqan edi. Uning ishlar bo'yicha faolligi har bir xodim uchun ibratdir. Majlis korpardorining prezidenti bo'lgan paytda ham ishlarni teran kuzatar edi. Samiulloh Zohir sahib yozadi: Marhum Nozir Isloh Irshod maqomi bo'lganda menga shunday dedi: nechta da'vatchilarning oila a'zolari shu yerda yashayotgan bo'lsa, ularning ro'yxatini tuzib menga bering. Chunonchi men ro'yxatni unga berib qo'ygach, marhum o'z oilasi bilan har bir uyga borib, ularga sizning turmush o'rtog'ingiz boshqa shaharda din uchun xizmat qilmoqda, shuning uchun qandaydir muammongiz yoki ehtiyojingiz bo'lsa, uni bezovta qilmay menga kelib ayting, dedi. Halilur Rahman sohib ta'mil va tanfiz idorasida ishlaydi. U shunday deydi: Chaudhry Muhammad Ali sohib o'z kitobining so'nggi qoralama nusxasini Mirzo G'ulom Ahmad sohibga berish uchun meni yubordi. Men bu nusxani unga berib, biroz vaqt u yerda to'xtab qolsam, marhum mendan qandaydir muammongiz bormi deb so'radi. Qandaydir muammongiz bormi deb so'radi. Men xavfsirab, onamning jarrohlik amaliyoti bor desam, u kishi darhol qancha mablag' kerak deb tortmasidan chek chiqarib stolga qo'yib oldi. Men 7000 rupiyaga ehtiyoj bor, maoshim kelganda olib qo'yasiz dedim. Biroq u kishi o'zining shaxsiy hisobidan menga mablag' uchun chek yozib berib, yana shunday dedi: men duo ham qilaman, maoshingizdan pul olib qolamanmi yoki yo'qmi, bu mening ishim. Bu bilan sizning ishingiz bo'lmasin. Agar yana mablag'ga ehtiyoj bo'lsa, qo'rqmay menga kelaverasiz. Hofiz sahib ham shunday yozgan. Marhumning xilofat bilan bir o'zgacha aloqasi bor edi. U har bir joyda ko'rinib turar edi. U kishi nozir a'lo etib tayinlangach, Sadr Anjuman Ahmadiyya majlisida barcha nozirlar o'tirganda shunday dedi: sizlar menga yordam beringlar deb aytishimga hojat yo'q. Zero sizlar barchangiz jamoatga xizmatchi bo'lganlaringiz sabab har holda yordam berasizlar. Chunki Masih Maud alayhissalomning xalifasi meni tayinlaganlar. Ammo mening duolaringizga ehtiyojim ko'p. Zero ba'zi zotlarning qadamlaridan joy topish o'ta murakkab ish. Shuningdek, nazorati devondagi bir xodim deydi: Nozir a'lo bo'lib, nazorati devondan ketgach, u yerga borishdan oldin dastlab marhum o'zi ishxonaga uchrashgani kelib, men sizlardan ruxsat olgani keldim, dedi. Bu so'zlarni eshitib, bizning qalbimiz hissiyotga to'ldi. Biz dedik: Mirza sohib, yo siz ham shu yerda qoling, yo bizni ham o'zingiz bilan olib keting. U kishi kulimsirab shunday dedi: men qandoq birga olib keta olaman? Men o'zim Masih Maud alayhissalomning xalifasi buyrug'iga binoan bu yerdan ketyapman. So'ngra u kishi bu dunyodan o'z Parvardigorining buyrug'iga binoan uning oldiga ketib qoldi. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Marhum har bir kishi o'z navbati bilan boradigan joyiga ketib qoldi. Biroq Alloh taolaning roziligi uchun o'z hayotini kechiradigan kishilar baxtli kishilardir. Alloh taolo uning darajalarini yuksaltirsin. Uning farzandlariga ham uning yaxshiliklarini davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. Shuningdek, barcha o'z hayotini bag'ishlaganlar va mas'ullar ham qanday marhum vafo bilan o'z vaqfini amalga oshirgan hamda o'ziga topshirilgan mas'uliyatlarni ado etgan bo'lsa, ular ham o'shanday amalga oshirishlari zarur. Alloh taolo bizga kuch-quvvat bersin deb harakat ham qilinglar. Alloh taolo kelgusida ham jamoatga solih, samimiy hamda vafo bilan xizmat qiluvchilar ato etib tursin. Bugun men imomlik qilishim kerak bo'lgan ikkinchi janoza Dipano Furuxat xonimnikidir. U 26-yanvar kuni 47 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Qon bosimi ko'tarilishi hamda
işeklardagi infeksiya sababli vafot etdi. Jarrohlik amaliyoti ham bo'lgan edi. Ammo bir haftadan keyin olamdan o'tdi. U uzoq muddatdan beri xasta edi. 15 yoshida ikkala buyrug'i ishlamay qolgan edi. Ammo bunga qaramay Ahmadiy bo'lgandan beri namozni o'z vaqtida o'qib, tahajjudga ham rioya qilar edi. Qur'oni Karimni tilovat qilar edi. Vaholanki u nasroniylikdan Ahmadiyatga kelgan edi. 2004-yili u islomni qabul qilib, namozlarni qandasiz o'qib yurdi. Muntazam tilovat qilar edi. Tahajjudni ham qoldirmas edi. U Ahmadiy bo'lishidan oldin islomni qabul qilgan edi. U musulmonlar holatlarida qandaydir nuqson va kamchilik borligini his qilib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oxirgi zamon to'g'risidagi bashoratlariga asoslanib, haqiqatni izlay boshlagach, Ahmadiyatga qo'shildi. Marhuma o'zi shunday deb aytar edi: "Men o'zimning asta-sekinlik bilan o'lim tomoniga ketayotganimni his qilar edim. Hattoki islomni qabul qilgan paytimda yo'q, men deyarli o'lim ag'ushida edim." G'ayri musulmon shifokorlar bu Alloh taolo bilan uchrashgandan beri qalbi yangidan nafas olmoqda deb aytar edi. Ahmadiyatni qabul qilishdan oldin u gepatas C'ga chalingan edi. Ammo bayat qilgandan so'ng Alloh taolo unga mo'jizaviy tarzda shifo ato etdi. Marhuma o'zining mo'jizaviy shifo topganini ko'pincha oila a'zolari oldida so'zlab berar edi. 2 marta men bilan ham uchrashgan, doimo o'z vafodorligi hamda ixlosini izhor etdi. Amir sohib shunday deydi: "Men bir necha kun muqaddam uni ziyorat qilgani uyiga borsam, u men uchun taom tayyorlab qo'ygan edi. Men unga bu ovoragarchilikning hojati yo'q edi desam, marhuma, siz mening uyimga birinchi marta keldingiz. Yana zamon xalifasining vakili sifatida tashrif buyurdingiz" dedi. Uning uyida doimo imtiya tomosha qilinar edi. Alloh taolo marhumaning darajalarini yuksaltirsin, mag'firat va rahim bilan muomala qilsin. Marhumaning mening oila a'zolarim ham Ahmadiy bo'lsinlar degan orzu istagi bor edi. Alloh taolo uning orzu istagi va duosini qabul qilsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.